Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugungi videomda sizlar bilan juda kerakli ma'lumotni bo'lishmoqchiman. Balkim siz bu ma'lumotlarni qidirayotgan bo'lishingiz ham mumkin. Albatta, bu videodagi ma'lumotlar sizga asqotadi. Agar sizda oshiqcha vazningiz bo'lsa, yo bo'lmasam qon bosimingiz, saxringiz ko'tarilib turayotgan bo'lsa bezovta qilib, unda bu video siz uchun. 4 ta limon olasiz va 4 ta chesnok olasiz. Limonlarni maydalab kesasiz. Chesnoklarni ham xuddi shunday maydalab kesasiz. Va 3 litrlik bonkaga kesilgan chesnok va limonlarni joylashtirasiz. Va qaynab turgan, qaynagan suvni o'sha bonkaga quyasiz. Va qopqoqlarini yopgan holda ertan sukungacha saqlaysiz. Xolodilnikka solmaysiz. Uy holatida bo'lish kerak. Ertasi kuni ertalabdan boshlab kuniga 3 mahal ovqatdan oldin ichasiz. 1 osh qoshiqdan. Sizning qon bosimingiz normallashadi. Va o'zingiz kuzata borasiz, sezay boshlaysiz ozayotganingizni. Chesnok bilan limon mahsuloti sizni toksinlardan xalos qiladi. Qonlaringizni yuvadi. 27 kun ichasiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Sizlar bilan har doimgidek Lobar Altinbekovna bo'ldi.